O, salom. Men ajoyib kitob o'qiyapman. Nomi Ikki kaptar haqidagi qissa. Voy, Ani, senga nima bo'ldi? men yaxshiman, ammo rezina o'rdakchamni qichog'i tutib qoldi. Rezina o'rdakchani qischoq tutdimi? Ha, yaqinroq kelgin. Hmm, Sen uni hayron qilishing kerak. Hayron qil. hayron qilishim kerak. Sekin, Bert. Aytishlaricha hayron qolsa qichoq bosalar ekan. O'zing hayron qil, Erni. Bert, lekin Men kitob o'qiyapman. xo'p deya qol, Bert, bilasanmi? O'rdakchamni hayron qilib qichoqdan qutqarishga rosa urindim. Ammo bari zoya ketdi. Ana, ko'rdingmi? Davom etyapti. Erni. Iltimos, Bert, o'rdakchamning ahvolini yaxshilash seni qo'lingdan keladi. Yo'q dema. Xo'p, yaxshi, Erni. Mayli. Uni hayron qilaman. Rahmat, Bert. Voy, o'rdakcham, tez orada qichoqdan xalos bo'lasan. Bo'ldi, tinchlan. Bu. Ha? Ana, bo'ldimi? Voy, yashavor do'stim. Nihoyat Xayriya. o'rdakchamni qichog'i Yaxshi bo'ldi. to'xtadi. Endi mazza qilib Rahmat, kitobimni Bert, o'qishni rahmat. davom ettiraman. Voy, Bert, menimcha sen o'rdakchamni achchig'ini chiqarding. Voy, Nima? Men o'rdakchangni achchig'ini chiqardimmi? hayron qilaman deb qo'rqitib yuboribsan uni. Voy, Kechirasan, rezina o'rdakcha. Seni qo'rqitmoqchi emasdim. Ana, bo'ldimi? nima deding? Tushundim. Bert, Nima? o'rdakcham aytyaptiki, agar bir oyoqlab oka-loka o'yiniga tushib bersang, u juda xursand bo'lar ekan. Nima? Bir oyoqlab o'ynaladigan oka-loka raqsi. Bir oyoqlab turib olasan-da, oka-loka deb o'ynaysan. Kulgimni qistatma, Erni. Men bunday qilmayman. Voy, yo'q. O'rdakcham xafa bo'ldi. Axir sen uni xursand qilish uchun bir oyoqlab o'ynashga rozi bo'lmading-da. Xo'p, mayli, Erni. Roziman. Tezroq sendan qutulib kitobimni o'qisam bo'lgani. Voy, yaxshi. Uka-loka. Ana, endi ko'ngling to'ldimi? Ha, Bert, rezina o'rdakcha xursand. Uni boshi osmonga yetdi. Judayam soz. Men ham xursandman. Endi kitobimni o'qisam bo'ladimi? Albatta, Bert, bemalol. Rahmat. Ha? Bo'ldi, hozir aytaman. Hoy, Bert, rezina o'rdakcha xuddi senga o'xshab yaxshi kitobni yaxshi ko'rar ekan. Balki unga kitob o'qib berishimni istayotgandir. Ha? Yo'q, Bert, bundan nima foyda? Rezina o'rdakcha senga kitob o'qib bermoqchi, tushunyapsanmi? Nima? O'rdakcha zo'r o'qiydi-ya? Juda zo'r.